Birinchi savolim shu. Ko'ngillarga shodlik ulashish va shu bilan birga dilozorlik. Yana bitta savolim qaynona kelinlarni bir-biriga qanchalik haq-huquqlari borligini. Atroflardan bizani ham quloqimizga eshitiladiki, qaynonani kelinga umuman haqqi yo'q. Kelin faqat o'g'ilni mulki degan. Shunga bizaga agar bemalol bo'lsa to'liqroq tushuncha bersangiz. Javobingiz uchun oldindan rahmat. Birinchi savol, ikkinchi savolga taalluqli joy bor ekan, chunki o'sha birovni ko'ngliga azor bersa qanaqa bo'ladi degan gap. Qiyomatda hamma bandalar tirilganda, o'sha orasida savol-javob boshlangan paytda zolim va mazlum keltiriladigan bo'lsa, biri boshqasiga u dunyoda zulm qilgan. Shuni orasida hisob-kitob qilinayotgan paytda aytilarkanki, bu banda mazlum bo'libdi, zolimlik qilibdi. O'sha zolimni savobidan bunga olib beringlar endi. Orasini tenglashtirib yuborishimiz kerak deylar ekan. Savobidan olib unga berilaverarkan, keyin savobi qolmay qolsa, savobi qolmay qoldi, bu mazlumga olib beradigan narsa qolmadi-ku, endi haqqini qanday to'laymiz deyilsa, unaqa holatda buni gunohini olib unga yuklatinglar deylar ekan. O'shaning uchun bandalar bir-biriga zulm qilishdan nihoyatda hazir bo'lishlari kerak, nihoyatda ehtiyot bo'lishlari kerak. Bu dunyoda bir-biriga mazlum qilib, zulmning eng kattasi ko'ngil og'ritish. Biror narsadan mahrum qilish mumkin, lekin ko'ngilda u chikanni qoldiradigan bo'lsa, yarani qoldiradigan bo'lsa, uni davosi bo'lmaydi. O'shaning uchun bu narsaga yengil qaramasdan shu dunyoni o'zida bir-biri bilan rizoyatchilik so'rab, xafa qilib qo'ygan bo'lsa ham, uni nimasini tomonini to'lab, roziligini olib bu dunyoda kelishib ketish kerak. Endi mana shu xafajilikni ming afsuski biz musulmon musulmonlar, o'zbeklar, mana shu chiroyli diyorlarda yashaydigan insonlar hozir odat, urf, toif nimasiga kirib ketdi shakliga qaynonalar bilan kelinlarni orasidagi xafachilik. Qaynonalar ham chegaradan chiqishgan, kelinlar ham o'zini haddini bilmaydi, ikki tomonda ham bor. Va bu yechim yo'q muammoga aylanib boryapti. Shuning uchun Alloh taoloning shariat mezoniga solib bu narsaga qaraladigan bo'lsa, haqiqatda shariatda masalan qaynona hamma narsaga ega degan joyi yo'q. Yoki bo'lmasam qaynonaga itoat, erga bo'lgan itoat kabi degan joyi yo'q. Buni faqihlar o'rganishmagan. Lekin bizning urf-odatimizdan shu holatga kelib qolingan. Unda nima deymiz? Bizning urf-odatimizda, sizlarning diyoringizda ham, bizning ham yashash tarzimizda yoshlar oila qurgandan keyin alohida yashashmaydi, ota-onalarini uyida qolishadi. Otani, onani uyida yashayapti ular. Tayyor kirib, bir narsa sarflashgani yo, to'ylarni ham qilib berishdi. Farzand maqomida turishibdi. Demak, uy sohibi sifatida, ota-ona maqomi sifatida ularni ehtirom qilish kerak. Xizmatlarini ham qilish kerak albatta. Lekin ba'zi bir masalalarda erga o'z huquqini berish kerak xotinining ustida. Misol u yerga borishini qaynona xohlar, lekin er xohlamas. Uyga ketayotgan paytda birinchi o'rinda erdan so'ragani ma'qul. Odob yuzasidan ota-onadan so'raydi. Keyin o'sha ta'minot masalasini ham er ayolini ta'minot qilishi farz, lekin ko'p qaynonalar buni yo'lini to'syapti. Xotiningga bermaysan deydi. Bolajaqayni boqmaysan, menga berasan deydi. Ota-ona qanaqa haqli bo'lsa, xotinni ham boqish er zimmasida, farzandlarini boqish er zimmasida. Mana shu paytda shariat chegarasini bilib, shariat chegarasidan chiqib ketmaslik kerak. Yoshlar ham o'z o'rnida ota-ona maqomida bo'lgandan keyin kattalarni, xonadon sohibi bo'lgandan keyin ehtiromlarini o'rnilariga qo'yishlari kerak. Xizmat qiladigan bo'lsalar ajr topadilar. Ota-onaga yaxshi qiladigan bo'lsalar erni roziligini topadilar, erni buyrug'ini qilgan bo'ladilar. Ya'ni ikki tomon ham bir-biriga nisbatan muruvvat ma'nosida bo'ladigan bo'lsa, xudo xohlasa muammo chiqmaydi. Lekin qaynonalar azor berib, ya'ni tarbiya boshqa narsa, lekin azor berish boshqa narsa. Agar haqiqatda niyati yaxshi bo'ladigan bo'lsa, onaxonlarimizni, qaynonalarimizni o'shon urushib, kamsitib, uydagilarini tahqirlab, uydan haydab, eriga chaqmachaqalik qilib urdirish o'rniga, "Bolam, mana bu yerda xato qildingiz. Boshqa bunaqa narsani xohlamayman. Buni bundoq qilsangiz, bu uyni qonun qoidasiga to'g'ri keladi. Meni rozi qilgan bo'lasiz. Hech kimni achchig'ini chiqarmaysiz." Tarbiya berish kerak. Chunki 18-19 yosh hali hayotida tajriba topmagan yoshgina qiz sizni bag'ringizga kirib keladi.
dinda ham tarbiyaga buyurilgan, amr ma'rufga, nahiy munkarga buyurilgan, lekin janjal chiqarishga emas. Birgina janjal chiqqan xonadondan 40 kun baraka ko'tariladi deyilibdi. Endi bu surunkali janjallarning oqibatida nima bo'layotganini o'zimiz ham ko'rib turibmiz. Shu o'rinda yoshlarimizga ham bir insonga nechta azo kerak bo'ladigan bo'lsa, oila azosidan ham hammasi erkak uchun kerak. Hamma bir-biri uchun kerak. Va ko'proq yosh o'sib kelayotgan avlodlarga ham e'tibor berishimiz kerakdi. Homiladorlik holatida urush janjal ko'paysa, bola tarbiyasining ustida urush janjal ko'paysa, keyin biz qanaqa avlod yetishtirib chiqamiz? Yana hammamiz umidimizda borki, olimi qurro yetib chiqsin bizni zurriyotimizdan, avlodlarimizdan deymiz. Buning uchun harakat qilish kerak. Buning uchun ko'proq hissani qo'shadigan ayollar bo'ladi. Hozir aytib o'tdik-ku, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bolalarga ayolni nima dedilar? Mas'ul dedilar. Bu qanaqa mas'uliyat bo'ladi? Alloh taolo bizga bergan omonatni qanaqa tarbiyat bilan voyaga yetkazyapmiz? Demak, birinchi o'rinda niyatimiz to'g'rilashimiz kerak. Bu menga farzand bo'lib keldi, bu esa meni onam, otam, oilam endi bundan buyog'iga. Shundoq erni tug'ib o'stirib bergan ota-ona deyish kerak. Ikkinchi o'rinda albatta Xudodan qo'rqish kerak, Allohdan. Allohdan qo'rqadigan bo'lsak, ertaga borib hisob kitobiga yo'liqamiz deydigan bo'lsak, bir-birlarimizga nisbatan inshaalloh zulm qilmaymiz. Uchinchi o'rinda o'sha mutolaa qilib baxtiyor oila boshqa, imkon qadar kimning huquqi qanaqa, kimni boshqasiga beradigan narsasi qanaqa, shularni o'rganib borishimiz kerak. Va albatta to'rtinchisi doimo bir-birimizga nasihat qilishimiz kerak. Hozir ikkita qaynini o'tirib olib, kelinlarini go'shini yegandan ko'ra bir-biriga tavsiya berib, mayli siz sabrli bo'ling, siz ko'rpa bo'ling, yoshlarga siz kattasiz. Yaxshilik qilaylik, men kelinimga bunaqa tarbiya berganim yaxshi bo'lib qoldi, sizga ham ilinyapman degan gaplar bo'lsa, kelin ham chiqib olib, hali uni qora qilib, hali qayni singillan gapirgandan ko'ra bir-biriga nasihat qilib keling, niyatimizni yaxshi qilaylik, Allohdan qo'rqaylik. Biz o'zimiz yaxshi bo'laversak, bir hadiyalarni, bir narsalarni og'ziga tutsak, xudo xolisi ko'zlarga yaxshi ko'rinib qolarmiz degan bir-birimizga nisbatan yaxshilikka amr qilish. Amr ma'ruf nahiy munkar bo'lish kerak. Mana shular hammasini jamlaganimizda va qat'iy qaror qilsakki, shu illatlarni to'g'rilab yuboramiz, oramizdan ko'tarib yuboramiz. O'zbeklar deganda yomon qaynona yoki oiladagi urush janjal bilan ayyor kelinlik bilan nom chiqarmaylik. Undan ko'ra go'zal oila tutadi biladigan nom chiqaraylik desak, xudo xolasa hammasi iziga tushib, yaxshi bo'lib ketadi. Alloh taolo hollarimizni isloh qilib, bunda o'zi madadkor bo'lsin. Vallohu a'lam.